Alloh muborak qilsin safarimizni. Xayrli qilsin. Pasaytirib o'chirib turamiz, qo'ling. Biz Madinada ozgina fursat bo'ldik. Qo'ymadik. Madinaga loyiq bo'ldikmi, bo'lmadik, bilmadik. Loyiqmiz. Madinaga balki biz sig'madik. Noma'lum muddatga alvido Madinam. Senda olamlarning Parvardigorining eng suygani bordir. Senda qalblarimizning gavhari bordir. Senda sokinlik bordir. Senda eng go'zal zot bordir. Qadringga yetdikmi, yetmadik, bilmadik. Noma'lum muddatga alvido Madinam. Senda bo'lgan fursatim juda oz edi. Balki uni g'animat bilmadim. Tunlar uzoq edi, lekin men tunlarida ibodat o'rniga uxladim. G'aflatda qoldimmi, bilmadim. Noma'lum muddatga alvido Madinam. Sening bog'laringga yana kelamanmi, yo'qmi? Aniq emas. Seni yana ko'ramanmi, yo'qmi? Aniq emas. Rasulim sallallohu alayhi va sallamning ravzalariga yana kiramanmi, yo'qmi? Aniq emas. Noma'lum muddatga alvido Madinam. Qani endi shu yerda qololsam, qani endi seni qadringni anglolsam, qani endi so'zlarimda sobit turolsam, noma'lum muddatga alvido Madinam. Sendan ketmoqdaman. Ulug' shaharni tashlab boshqa bir ulug' shaharga ketmoqdaman. Seni yomon ko'rganimdan emas, o'z xohishim bilan ketayotganim Allohning boshqa bir buyrug'i uchundir. Senda qoldirganim olib ketganimdan ko'p, senda to'kilgan gunohim qolgan gunohimdan ko'p, senda olgan savobim olmoqchi bo'lgan savobimdan kamroq. Noma'lum muddatga alvido Madinam. Sening quchog'ing eng yaxshi quchoqdir. Senda bori eng yaxshisidir. Seni yo'qotgan biz eng yomonlardanmiz. Noma'lum muddatga alvido Madinam. Robbimdan yagona o'tinchim, agar jonimni olsa, shu yerlarda olsin. Necha yil yashayman, bilmayman. Yana kelamanmi, yo'qmi, bilmayman. Noma'lum muddatga alvido Madinam. Madinam, seni juda qattiq yaxshi ko'raman. So'zlarimni anglata olamanmi, yo'qmi, bilmayman. Balki bu so'zlarim riyodir, balki boshqa, balki ko'zlarimdagi yoshlarim ham yolg'ondir. Balki ertaga sendan ketganimdan keyin seni unutarman, boshqa hayot yo'liga o'tib ketarman. Ammo seni juda juda qattiq sog'inaman. Noma'lum muddatga alvido Madinam. Sening oldingda Abu Bakr bor, umrini Allohning yo'lida fido qilgan. Sening oldingda Umar bor, Umarul Odil degan nomini olgan. Sening oldingda Oysha bor, Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam men uni yaxshi ko'raman degan. Ammo men seni o'z xohishim bilan tashlab ketmoqdaman. Noma'lum muddatga alvido Madinam. Tog'dek gunohlarim bilan keldim. Marhabo deb qabul qilding. Yana shu g'ururim bilan, shaytonim bilan seni tark etmoqdaman. O'tinchim, gunohlarim shu yerda qolsin, sog'inchim shu yerda qolsin. Sen mening qalbimda abadiy qolgin. Noma'lum muddatga alvido Madinam. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Alloh muborak qilsin. Alloh yana qayta-qayta keluvchi bandalardan qilsin. Suygan bandalaridan qilsin. Gunohlarimiz shu yerda qolgan bo'lsin iloyim. Qolgan yomon odatlarimizni shu yerlarda tashlab, inshaalloh Makka tomonga yuramiz. Qolgan narsalarni mana Ilyor akam o'zlari tushuntirib, o'rgatib, Ketadilar. Hammaga Alloh taolo jonini shu yerda topshirish nasib qilsin. Rahmatika arhamar rohimin.